Heyo, hammaga sizlar bilan har doimgidek Oxygen Cell. Так, ko'rishinglar mumkin. Akkaunt просто bomba akkaunt kelgan qo'limizga. Akkaunt ichida bitta superkar bor, и bu akkaunt narxi juda ham arzon, 115 dollarga sotib olishinglar mumkin. Akkaunt ko'rib turibsizlar, akkaunt ichida bitta ultimate, ikkita X suite bor. Eng qizig'i, bu akkaunt ichida alanga narasi full 8-levelgacha ochilgan. Bu akkaunt to'liq обзор i, narxi Telegram kanalida bo'ladi. Bemalol o'tib tanishib chiqishinglar mumkin. Так, X suitelarga o'tamiz. X suitelarda Varon 2, Phoenix 1, bu yoqda, так, bu yoqda mifik шлем bor, отражение maska bor, Varon sumka bor. Emotsiyalarni o'zinglar ko'rib turibsizlar, жирный emotsiyalar bor. Так, sedanga o'tamiz. Sedanda boya aytib o'tganimdek Porsche superkari bor. Так, bu yoqda effekt нажатия bor ekan, bu bilmayman nima u. Material bor и так bo'ldi. Shu bilan laboratoriyaga o'tamiz. Laboratoriyada 39 ta прокачка bor. Ulardan o'zinglar ko'rib turibsizlar, tez-tez o'tib ketaman. Так, o'zinglar ko'rib turibsizlar, o'sha aytib o'tganimdek 7-level, 8-level alanga narasi full обвес, прикладка deysizlarmi, kompensatormi, hammasi ochilgan. Так, akkaunt просто bomba, narxiga стоит deb o'ylayman. Bemalol sotib olishinglar mumkin. Toshkent shahar, Chirchiq shahar bo'ylab ko'rish savdolarimiz mavjud. O'tinglar, bemalol xarid qilishinglar mumkin.